Assalomu alaykum. Mumkinga, chinnichiga obuna bo'lganlarchi? Mobil ilovasini kim yuklab olgan? Mumkinda mobil ilovasini. Ko'rsating. Bor, adolat, tekshir. Ha? Ko'ringlar, bormi? Mana yuklab olinglarda. Bormikan? Voy, omadni qarang, omadni. Keyingisi siz bo'lishingiz mumkin. Hozir opamizga mumkin va chinnichi nomidan bitta zo'r sovg'amiz bor. Ber. Menga ber. Mana bunaqa bo'ladi mumkinda mobil ilovasi, mana. Play Market bilan App Store'dan yuklab olsanglar, biz bir oyda 10 kun chinnichidamiz. Keyingi safar Instagram sahifalariga obuna bo'lib, mobil ilovani yuklab olib kelsanglar, katta sovrin yutib ketaverasizlar. Qachon yuklab olgansiz? Ancha bo'lgan. Ancha bu ismingiz nima? Shoira. Qayerdan keldingiz? Yashnobod tumani. Yashnoboddan. Voy mashalloh. Nima olishga keldingiz? Bagima olman. Bagima oldingiz? Bakalava. Yana nima olgingiz kelyapti? Manmi? Hamma narsa olgim kelyapti. Biz sizga bir esdalik sovg'a beramiz, xursand bo'lib ketasiz, xo'p? Keyingisi siz bo'lishingiz mumkin. Mumkin mobil ilovasini yuklab oling. Biz bugundan boshlab shu traditsiyani boshlaymiz. Kim bilan hamkorlik qilayotgan bo'lsak, boramiz. Instagram sahifalariga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mobil ilovani yuklab olgan bo'lsangiz, siz g'olibsiz. Siz mana bagemani olibsiz, fujer olibsiz, xolang bularga podsvet qilib matinka beramiz, xolang oshxona nabor beramiz. Qaysi birini olgingiz kelyapti? Oshxona nabormi? Joningiz sog' bo'lsin. Mana shu oshxona naborni guli xohlaganini olasiz, pulini men to'lab beraman. Mumkin mobil ilovasini yuklab olganlar bugundan boshlab maza qiladi. Sovg'alarni oldim. Hammanglarga rahmat. Mumkin ilovasini yuklab olinglar. Mumkin nomer 1.